Assalomu alaykum. Yukimiz Buxoro shahriga termotravertin mahsulotimizni hozir jo'natyapmiz. Termotravertin mahsulotlarimiz фасадный qoplamalar. Bulardan 10 xildan ortiq ko'rinishdagi dizaynlarimiz bor. Kimga qanaqa размер da, kimga qanaqa ko'rinishdagi termotravertinlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol yetkazib beramiz. Доставка lar bepul. Bemalol bizni korxonamizdan kelib sifatli mahsulotlarni olib borib, uylaringizni chiroyli qilishlaringiz mumkin. Termotravertin mahsulotimiz oq sement 600 marka Eron sementdan chiqadi. Мраморный крошка lar ishlatiladi. Sho'rlik, namlikni o'ziga olmaydi. Bemalol скважина suvida, karcherlardan qishin yozin yuvib devorlaringizni tozalashlaringiz ham mumkin. Sifatli termotravertin, фасадный plitka, blok mahsulotlari, брусчатка mahsulotlari kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Biz doim xizmatda biz.